Treyderlarni zeriktirgan savollar bu haqiqatdan natijaga chiqsa bo'ladimi treyderlik orqasidan yoki sen topayotgan pul haqiqatdan shu savdoni orqasidanmi deb savol berishadi. Keyin bu o'yinmi, qimormi, shunaqa savollar bor. Bu umumiy savollar beriladigan. Bu hammani menimcha hammani ezvorgan va hammaga yoqmaydigan savol, treyderlarga yoqmaydi bu savol. Hop, keyin yana bitta savol, $10 dan $1000 qilib bera olasanmi? $100 berib tursam 3000 qilib ko'tarib bera olasanmi shu summani deyishadi. Bu unaqa qilib bo'lmaydigan narsa. Qilib bo'lsa ham yo'q deb qo'yaveraman. Nima kasb bo'lishidan qat'iy nazar siz uni orqasidan daromad qilyapsizmi? Sizga unaqa har xil savol berishsa, baribir o'zingiz kasbingizni yaxshi ko'rganingiz uchun tarafini olasiz. Tushuntirib berishni ham hojati yo'q odamlar bor-da. Yana savol beraverishadi. Ya'ni juda chuqurlashib ketishadi soha haqida. Kimlardir o'sha yaxshi ma'noda bo'lishi mumkin, kimlardir bo'lsa sizni qilayotgan ishingiz yomonlashishi uchun ham ataylab savol berishadi.